Mana shu videoni oxirigacha ko'ringlarda. Kecha Saudiya Arabistonida ajoyib sud bo'ldi. Ikki aka-uka onasini talashib sudlashdi. Qiziq gap, a? Onani birga yashashini istab aka-uka sudlashdi. Meros talashib emas, uy-joy talashib emas yoki boshqa narsalar ilinjida emas, onasini talashdiki, "Man qarayman, man qarayman", deyapti. Katta o'g'il "Yo'q, man qarayman", kichigi "Man qarayman". Onadan so'rashdi, ona "Qaysi biringizni tanlasam ham ikkalangiz ikki ko'zimsiz", dedi. "Farzandimsiz", dedi. Alal xusus sud qaror chiqardi, kichik o'g'ilga qoldirdi. Katta o'g'il yig'layapti: "Alloh mendan barakotimni oldi. Duogo'yi men bilan bo'lmaydimi endi? Man jannatni niyat qiluvdim. Man oxirigacha onam bilan bo'lmoqchi edim", deb dod solib yig'layapti. Biz nima qilyapmiz? Onalarimiz qariyalar uyida, adalarimiz ko'chada xor. Nima qilyapmiz? Biza o'zbekmiz. Biza, man shunaqa deb bilaman. Dunyodagi eng Man o'zim guvoh bo'lganman, ko'zimni oldida "Oyi, uydan chiqing, bizlarni tinch qo'ying" deganni man o'z ko'zim bilan ko'rganman. Man bu uchun video ham chiqargandim. Ming afsus, ota onasini vaqtida qadriga yetmagan bu dunyoda xor bo'lishi aniq. O'sha uchun vaqtida qadriga yetish kerak. Vaqtida kerak bo'lsa talashib xizmatini qilish kerak. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Sizlar bilan Muhammadjon Realtor.